O'zbekiston delegatsiyasi haj ziyoratini tiklash uchun Saudiyaga jo'nab ketdi. Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpiska va like tugmasini bosib, o'z fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bugun 3-may kuni erta tongda diniy ishlar bo'yicha qo'mita raisi Sodiqjon Toshboyev va O'zbekiston musulmonlar idorasi raisi Muftiy Nuriddin Domnoxoliq Nazarov boshchiligidagi O'zbekiston delegatsiyasi Saudiya Arabistoniga jo'nab ketdi. Bu haqda qo'mita matbuot xizmati xabar berdi. O'zbekiston delegatsiyasi tomonidan ushbu safar davomida Haj 2022 mavsumini tashkil etish bilan bog'liq masalalarni Saudiya Arabistonidagi mutasaddi idoralar bilan kelishish rejalashtirilgan. Qayd etish kerak, o'tgan 2 yil davomida COVID-19 pandemiyasi tufayli butun dunyo mo'min musulmonlari haj amallarini ado etolmadi. Eslatib o'tamiz, Saudiya Arabistoni Haj va Umra vazirligining Haj 2022 mavsumi bo'yicha rasmiy bayonotida joriy haj tadbiriga chet ellik va mahalliy hojilarga jami 1 million kishi uchun haj ibodatini amalga oshirishga ruxsat berilishi bildirilgan. Ma'lumot uchun joriy yilning yanvar oyida boshlab O'zbekiston fuqarolarining umra ziyoratiga borishlari qayta yo'lga qo'yildi. Hozirgacha 35 mingga yaqin o'zbekistonlik ziyoratni amalga oshirdi. Do'stlar, yangiliklar bizda shulardan iborat edi. Keyingi videomizgacha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'z fikr va mulohazalaringizni yana bir marta aytib o'tamiz, kommentariyada yozib qoldiring.